Shoirlik qilgan insonlar qiyomatda odamlarning oyog'i ostiga to'shaladi. Qo'shiqchilar esa eshak kabi hangrashadi deyishadi. Shular rostmi? Albatta, bu gaplarni kim aytgan, qayerdan olib aytgan, nima uchun aytgan, nima asosda aytgan, bu tarafiga e'tibor berishimiz kerak. Albatta, hozir muhtaram shu savolni egasidan so'rasangiz ham biror aniq gap aytolmaydi. Boshqa tarafdan so'rasangiz ham eshitganidek odamlar aytadi, shunaqa degan gap bor-ku kabi holatlarni guvohi bo'lamiz. Albatta, har kim o'zicha bir narsalarni to'qib aytaverishi yaxshi emas. Agar biz nomiki shoir bo'lgan odam qiyomatda odamlarni oyog'ini ostida qoladi degan ma'noni aytadigan bo'lsak, noto'g'ri bir ish qilgan bo'lamiz. Qur'oni Karimda Shu'aro nomli bir sura bor. Mana shu yerda shoirlar haqida ma'lumot keladi. Albatta, ana shu ma'lumotni beruvchi oyatning boshida shoirlarni ortidan ig'voga uchraganlar yurishi, shoirlar turli vodiylarda tentirab yurishlari haqida gap ketadi. Undan keyin illo deb istisno qilib Alloh taolo iymon keltirgan ibodatlik yaxshi shoirlarni madh etadi. Demak, bu tushuncha shoirlarni hammasi qiyomat kuni og'ir ahvolga tushadi, odamlarning oyog'i ostida qoladi degan tushunchaga olib bormasligi lozim. O'sha vaqtda oyat karimalar nozil bo'layotgan vaqtidagi ko'pchilik arab shoirlari, mushrik shoirlar, kofir shoirlar, islomga qarshi, payg'ambar alayhissalotu vassalomga qarshi, Qur'onga qarshi she'r aytgan beodob, beinsof demak shoirlarni oqibati yomon bo'lishi, do'zaxda juda ham ayanchli hollarga tushishi haqida so'z ketgan. Mana shu holat doimiy demak hayotga, bugungi kunimizga ham to'g'ri keladigan bir hukm hisoblanadi. Shoir kofir bo'lsa, iymonsiz bo'lsa, beodob bo'lsa, axloqsiz bo'lsa, kufrni, isyonni, fisqni, gunohni, beodoblikni targ'ib qiladigan bo'lsa, ana shu qilganiga yarasha albatta oxiratda jazosini tortadi. Ammo shoir iymon e'tiqodli bo'lsa, taqvo ibodatli bo'lsa, yaxshi ishlarni qiladigan bo'lsa, she'rlarida ezgulikni, islomiy ma'nolarni, taqvoni, ibodatni, insoniylikni madh etadigan bo'lsa, o'z tinglovchilari va o'quvchilarini iymon e'tiqodga, taqvoga, yaxshilikka, vatanparvarlikka, insonparvarlikka chaqiradigan bo'lsa, albatta bular ana iymon e'tiqodli shaxslar sifatida o'zlariga qilgan amallariga yarasha mukofotlarini oladi, oxiratda yaxshi bir holatlarga o'tadi. Qo'shiqchilik haqida ham shu gaplarni aytish mumkin. Buni demak umumiy tarzda bir kasbni egasi undoq bo'lib ketadi, bundoq bo'lib ketadi deyishimizga haqqimiz yo'q. Hamma narsa iymon e'tiqodga, qilinayotgan amalga, taqvoga bog'liqdir.